Yahudiylar yangi yilga tayyorgarlik va yangi lockdown yoki karantin. Isroilning o'ta an'anador yahudiylari yashaydigan mahallalarida virus tez tarqalmoqda. Virus tarqash sur'ati bo'yicha bu mahallalar eng oldingi o'ringa chiqishgan. Kanisalar dindor qatlamning yuragidir. Bu yerga ayrim payt 10, ayrim payt 20 kishi kirishi mumkin. Hammasi cheklovlarga bog'liq. Endi esa ichkarida bir necha odamgagina ruxsat beriladi. Bu yilning yahudiylar uchun aziz kunlaridir. Odamlar o'z oilalari bilan ibodatxonalarga kelib ibodat qilishlariga imkon bo'lmayapti. Uyda qoling. Bu hukumatning xalqqa aytayotgan gapi. Odamlar salomatligi uchun yangi bir karantin kiritilayotgani mamlakat iqtisodiy inqirozini yana yomonlashtiradi. Ishsizlik rekord darajada yuqori. Aksariyat bizneslar kasod bo'lmoqda. Hukumat tanqidlar ostida qolgan. Mana bu karantin. Umid qilamanki, ular shu bilan bu muammoni hal qilishadi. Mana bu yosh ona yaqinda ishidan ajraldi. Hozirgidan ham yomonroq bo'ladi. Chunki birinchi karantin ish bermadi. Ikkinchisi ish beradi deb o'ylamayman. Yil boshlarida Isroil koronavirus tarqalishi oldini olish uchun tez harakat qildi. Isroil dunyoga o'rnak bo'ldi deyildi. Endi esa ikkinchi karantin. Aksariyat davlatlar esa bu kabi holatga tushmaslikka umid qilishadi.